Manukim. Bumi? Manukim. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi o'tirganim? Qaysi? Manukim. Ana shakar berasiz ekan, uydagilarim jo'natdi. Bitdimi? Ya, talant qara. Manukim, 5000 bering, akajon. Bobur Mansurov. Manukim, ambulatoriyaga admin qilaman hozir. Ha, qo'yog'i. Ali, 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 Ali. Talant qara, jo'ra. Nima talantda bu? Sen bloger bo'lishing kerak, shon, jo'ra. Ey jon, bloger bo'lsa, borki, любой blogeringni urib ketaman. Biz Churka Vines jamoasi navbatdagi trendni boshladik. Salom, Qara, jo'ra. Ya, blogerlar съёмка qilyapti. Bir gaplashib beraymi? Churka Vinesmi? Давай, gaplash, gaplash. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akalar, bitta iltimos bor edi. Mana bu o'rtog'im turgan bitgan talantda. Shunga bitta tushib bersin sizlar bilan. Ha, bo'ldi, как раз sifat pechenyasini reklamasini olyapti. Gapirib bering qani. Nima deyish kerak? Ta'mi zo'r, sifat trendda. Ha, bo'ldi. Ta'mi zo'r, sifat trendda. Bu ko'rinsinda, ha? Ha, обязательно. Yurtimiz trendimi, nima? Ta'mi zo'r, sifat trendda. Trend nimasiniki zo'r buniki? Men Aka, tushunmayman. Ta'mi zo'r, sifat trendda. Baho ta'mi yo'q. Vaqtimiz o'lyapti. Vaqtimiz Bitta bitta qilib ko'rsin. Ve oxirgisi, oxirgisi, oxirgisi. Birinchi martada endi kamerada san. Ha, gapirib bo'ldi. Bo'ldi. Ketdi. Иди. Ya san tushunma, boya blogerlarni urib tashlayman, qolib ketadi. Kamerada qaltirayapman, bo'lmasa kamerada. Hozir men bitta Mana, qilib mana, beraman. qilib beraman. Bitta meni qil. Ta'mi zo'r, sifat trendda. Yo'q, ani mo'minni qildi, boya yaxshi chiqyapti sifat. Законы chiqyapti hozir. Bitta, bitta qilaylik. Hop, bitta oxirgisi. Bitta oxirgisi. Bitta. Ketdi. Начали. Kelinglar, assalomu alaykum. Bo'lmaydi, Bor bo'lmaydi, yo'qoldi. bo'lmaydi, bo'lmaydi. Yo'qoldi.